Robbim, bugungi hayotim uchun shukr qilaman. Oilam uchun, yonimda bo'lgan, meni chinakam yaxshi ko'ra oladigan insonlar uchun. Ichimda hech kamaymaydigan sevgi uchun. Farqida bo'lmasam ham, meni ulg'aytirgan saboqlar uchun. Eshiklarim sekin-sekin ochib kelayotgan ne'matlar uchun. Har narsaga qaramay oyoqda tura olganim, qalbimni sindirmay ulg'aya olganim uchun shukr. Qalbim to'la, ruhim sokin va bugun hammasi bo'lishi kerak bo'lgan darajada mukammal.